Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, stroyka mavzusi juda ham aktualni mavzu ekan. Chunki promotorlarga like, kommentariyalarni ko'rib, men o'zim ham bo'ldim shu narsaga. Esingizda bo'lsa, Ustoz Xayal bor edi. Ustoz Xayal Sankt-Peterburg shahrida kvartira remont bilan shug'ullanadi. Hozir shu meni videomni ko'rib, yana bir akamiz zakaz qildi, kvartirasini remont qilib berishini. Hozir qaqras shu kelamiz, birdan Xayal akaga kamerani beramiz. Hamma haqida, короче, stroyka haqida hamma videolarda endi mana kanalimni ko'rasizlar. Ketdik, bundan so'ng ichkariga kiramiz hozir. Do'stlar, qisqacha eslatma. Fardun akamizni o'tgangi videoroliklarimizni ko'rsatuvdik. Juda ham ko'p rahmat nomalar aytildi. Mana akamiz borib stroykada bitovkalarda shu klapalarga, tarakanlarga qarshi kurash kelmoqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu o'zingizni xizmat haqida o'zgina gapirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Shu bizlar dezinfeksiya ishlari bilan shug'ullanamiz. Kimda kimni uyda tarakan va klap ko'kaz hasharotlar bo'lsa, bizlarga murojaat qismida borib yo'qilib beraman. Kvartiralarga, bir xonali kvartiralar necha pul? Bir xonali kvartira endi 1.5 ming so'm, har qanaqa uyiga bo'ladi. Bizning podpishchilarga 1.5 ming emas, 1200. 10% skidkasini qilamiz. Ikki xonaliklar. Albatta, u hammasini telefon qilsalar kelishasiz. Kelishilgan. Hozirgi kunda bilasizlar-ku, mana mashinaliklar ham ko'payib ketyapti sizlar soqoylarda. Shuna boradi, dori emas, suvni sep kelishatdi. Endi mana shunaqa jalbalar ko'p bo'ladi, firmalardan chaqiradilar i o'zicha samo uchga nimalar bor, borib nima qilyaptilar, dezinfeksiyaga chaqiryaptilar, aldab ketyapti. Bu haq, haq. Mana ko'rib turgan odamlar bo'lsa, ko'p bunaqa holatlarda siz mana qarang, i tozalab bergan shunaqa ular. Ha, ulardan keyin borib tozalab. Endi qarang shu yerga. Hozir bordingiz, klapani o'ldirdingiz, lekin klapa o'lmadi. İkincisini bor bepul qilib berasizmi? Yo'q, platni aka, takje almasa platni bo'ladi. Mana masalan bu proses bunaqa. Birinchi marta borasiz klapga dori urasiz, u kattalari o'ladi, hadiyasi bor-ku. Ularning tuxumlari bo'ladi. O'zini vaqti bor, 10 kun, 1 hafta ichida ular chiqadi. Ya, tuxumdan chiqadi. Ha, tuxumdan. Yana bir tura faktorni urish kerak. I faktorni ustida katta kelishilgan holda skidkasi bilan uni bo'ladi-da. Ha, ikkinchisiga skidka. Ha, inakda shunaqa joylar bo'ladi, bir safarda yo'qolib ketadi. Bu asosan novostroykalarda shunaqa bo'ladi-da, novostroyka. Demak, akamiz telefon raqamlari pastda bo'ladi. Biz tarafdan 10% chegirma, gazini bo'lsamiz, zakaz qilamiz. Klappa, tarakan, kalamush, tamasini o'ldirib beradi akamiz. Hozir do'stlar, men bu videoni mana GoPro 8 ga syomka qilyapman. Mana qorong'imiz, biz podezdamiz. Lekin sifatini tushunishingiz uchun hozir mana sravnit qilasizlar. Oddiy nimaqa kamera bilan GoPro 8 ni. Sifati hech qanday atlichatsiya qilmaydi. Yana bu kamera oxirgi model, suvni tagida ham, qumda ham, changda ham ishlaydi. Stroyka uchun buzur, bitta obyektga kirib syomka qilib chiqib, rakvinada kamerani yuvib ketaveradi. Prikolni. Hozir ichkariga kiramiz. Ketdik bo'lmasam qarang. Qanaqa etap ketyapti. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Sizlaringiz sog'li. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yuribsizmi? Bu Ustoz Xayal, xullas. Mana shu ozgina aytib bersangiz-da, mana biz video rolik chiqardik mana kanalimda. Sizga shu nomeringizni qo'yibdik. Qanday telefon bo'lishdimi? Telefon bo'ldi. Mana ko'rib turganlaringizdek tofoslar bo'ldi. Hozir yana bitta zakaz bo'lgan kvartira, o'sha video rolikdan keyin akamiz yana bitta mana kvartira olib remont qilyaptilar. Bu yerda qanaqa remont bo'lyapti aka? Remontlar boshlandi. Bu yerda ham yevro remont bo'lyapti. Yevro remont. Hammasini simat qildik, buzdik. Hozir o'sha chornovoy odilga ketyapti mana shtukaturka. Ha, bu yerda shtukaturka qilib, ha? Shtukaturka. Уже nimaga elektrika tashalmagan hali? Bu so protsess tezroq bo'lishi uchun-da. Nima uchun qanday? Hozir bu elektrika paka elektrik qilgancha bu narsalarni shtukaturka orqada qolib ketib qoladi. O'shaning uchun biz bolalarga zidani berganmiz, ular o'sha joylarini shtraba qilib qo'ygan. Shtraba qilib, shtukaturka qilmagan, ha? Aslida u joy o'lib ketadi. O'zi paka keyin elektrik bilan tashlaguncha bu shtukaturka tezroq quriydi keyin. Ha, tushunarli. Protsess tezroq bo'lishi uchun. Chuna, endi qarang-da, hozir bir ikki xonalikmi? İki xonalik. İki xonalik. Elektrika hamma narsasi bilan birga oldingizmi? Hammasi. Dagovor. To'g'ri, elektrikani ham o'zingiz qilasiz, santexnikani ham, hammasini pod ключ qaratib, ha? Hammasini. Faqat kvartira remont qilasizmi yo domlar ham remont qilasizmi siz? Yo, domlar ham quramiz yo'ldan. Ha? Domlar. Yerda turadigan domlar. Ha. Yo'g'i? Borib ko'ramiz, hammasini xizmat qilib. Xudo xolosa do'stlar. Mana hozir birdan nimani beray sizga? Mikrofonni.
Esim köyüp yetti. Bu kamera yozu yaptı. Rol işledi mi? Ha, bari bu kamera yozu yaptı. Zul bizdi. Aha. Bu yem yozu yaptı. Yani yana da yakışır olursun deyip. Ne yapalım? Oldu, oldu. Yani, özüz aytin de, misal, remont masalası iş kıyım mı? Nuka klin topu yaşıyor, boşka manşı narsalar. Ma öyle mi kıyımmaz? Şu biznes hakkında da yani, bu yine bizim kanalımız, şu biznesmenler gelme uh-huh. oydu yani, biznes hakkında yani, özü fikri zaytse zor böyle abi. Mana fikrim bilasizmi? Masalan, men o'ylayman, agar ishlar yaxshi bo'lsa, kachetvenniy bo'lsa, lekin biz shu paytgacha biror marta bo'sh vaqtimiz bo'lmagan. Har doim 2 oy, 3 oy oldingi zakazlar tayyor bo'lgan. Hech qachon biz qolib ketalik, ishsiz qolgan joylarimiz bo'lmagan. Chunki pandemiyada ham, pandemiyada ham. Lekin pandemiya do'stlar juda ko'p bizneslar pastradat qildi, lekin aynan stroyka masalasi zo'r ishlayapti. Zo'r, zo'r. Men o'zim ham mana pandemiyada remont qilyapman, tushunyapman-da. Stroyka masalasi vashi dahshat. Bu endi yana qo'shimcha bu marketing, misol biznesni mana hozir Suhaylakani ko'pchilik tanimagandi, mana endi Благодаря видеолар сизни одамлар таништи бошлашади. Мана шунақанги квартиралар ремонт таклиф қилишди бошлашади. Бу бизга бўлган ишончда биз ямон одамларни таклиф қилмаймиз. Тўғри, тўғри. Реально ямон одамларни таклиф қилмаймиз. Шунчу сизни мана шуни как тавсия қилиб кўрсатиб ўтяпман. Яна ака сизга бир катта бугун сюрпризимиз бор. Худо олса мана шу камерани мен сизга бермоқчиман. Раҳмат, раҳмат. И бизнинг команда сизни видеоларингизни монтаж қилиб, сизни қилаётган ишларингизни кўрсатиб боради. Мана кўряпсиз, кўп вақт, вақтим bo'lmay qolyapti uchrashgan. Daje o'zimni uyimga boraolmayman-da. To'g'ri, to'g'ri. Vaqtim yo'q. Shuning uchun Suhayl aka mana shu kamerani beramiz, GoPro 8. Zo'r simat qiladi aka bu. Kakraz men bo'lganimda aytdim, ha, auditoriyaga aytdim. Men sizga ham aytaman. Bu yerda bemalol aytayapman-ku, qum, chang, suv farqi yo'q, ishlataverasiz, yuv-yuv, kissaga solib ketaverasiz. Aynan siz bu kamera, bu mening orzuim edi. Agar bu sizniki endi. Rahmat. Simat qilaverasiz. Rahmat katta. A sizning videolaringizni bizni bo'lib montaj qilib beradi. Siz bu kamerani berishdan maqsadiga siz mana shu kamera bilan o'zingizni qilayotgan ishlaringizni ko'rsatib borsangiz odamlarga. Bo'ldi. Kachestvo, narx-navo hammasini biz videorolik qilib ko'rsatib boramiz. Odamlarga qiziq bo'ladi. Bo'ldi, vobshe menga. Xudo xohlasa do'stlar, tez kunlarda kutinglar, yangi bir katta kompaniya xudo xohlasa tug'iladi. Xudo xohlasa. Menga rasa yoqdi menga kamera. Rasa kakraz men xuddi men uchun chiqarilgandek. Ya sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Hozir ishlashlarini pahlavon sizga tushuntirib beradi. Shun bo'ldi. Gazini bosasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Rahmat. Ish organizm bilan ham, kamera bilan ham. Do'stlar, xullas kanalimizda qo'linglar. Yaxshi-yaxshi videolar chiqadi, aynan stroykaga oid. Buni esa Husayn aka hammasini cho'ktirib bizga syomka qilib beraveradi. Biz montaj qilib sizlarga ko'rsatamiz. O'ylaymanki, bu yerda qiziqadigan yurtdoshlarimiz aynan stroykaga, mana shu sferada qanday qilib pul topsa bo'ladi, nima shu hammasini kak biznes qilib, proyekt qilib ko'rsatib ham ketsak zo'r bo'lardi. Ham bir o'rganadi odamlar, ham bundan foyda topadigan insonlar ham ko'p. O'rgatasizlar, chunki stroyka masalasi do'stlar qiyomatgacha bo'ladi. Bu biznes hech qachon o'lmaydi. Hiç kaçın bilmeyiz. Kıyamat geçe bölgedeki biznes, biznes sıfatı diyen bir kusurlaki kursatıp, çüntürüp etiketi alınız. Ne dedi çünkü? Topa doğru. Buladı mı? Buladı, buladı. Hake, o mart yana bir martı. Dostlar, kullas, yana şuna kanka tekliflerim var. Hake, işçiler böse, kanaka ustalız. Spesiyalistleri kanaka böse onlardı. Spesialistlari bizga endi asosan ustalar kerak. Qanaqa ustalar? Endi professional bo'lish kerak, hamma narsani bilish kerak. Kvartiralar remont bo'yicha atdelka, hamma ishlar qo'ldan kelish kerak, o'pti bo'lish kerak asosan. Uy qurishlarda hammasini ishlaymiz. Birgalashib, kelsin WhatsAppga aytganingizda yozsin nomerni qo'ygan. Nomerni qo'yaman sizikini. Do'stlar, biz shuna kelishdik Suhayl aka bilan. Faqat WhatsAppga yozsanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki juda ham ko'p telefon. Telefon akaning ishlari qolib ketyapti. Shuning iltimos, kim zo'r ishlasa, chotki ishini bilsa, narx-navoda xafa qilmaysizmi? Xafa qilmaymiz, kelishamiz. Kelishasizlar. So'z dagovor bilan. Ha, men dagovor bilan ishlaysizlar, faqatgina WhatsAppga yozinglar, qanaqa sohada, qanaqa spetsialistlar. Bizlarga hozir aynan zarur. Hozir qo'li gul ustalar bizlarga zarur. Aha. Demak, biz bilan birga o'singlar, rivojlaninglar, hammasi zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Yana bir narsa aytib o'tay shu yerda, birodar. Hozir gap kelganda Ustrend onlayn maktabimizga ham kiringlar. Bizi şogurtlar vahşi, çakmok şogurtlar çıkarttı. Hamasını körü guvahı bölasılar. Bizi komandamızda bölüyler, Ustrend'e koşuluyla. Hamasını. Küçbirlik de. Çok gibi lan. Küçbirlik de dostlar. Mavada beri ödüm.
Mana o'quvchilarim boshqacha bo'ladi. Va'da ber, va'damni siz o'turaman ko'rasizlar. Kachetvenni produkt berishga va'da qilaman. Gap yo'q. Tamam aka. We'll be right back.